bitta sirni aytangm kim nima haqida ko'p gapirayotgan bo'lsa o'sha narsa u odamda yo'qdir tushuntira oldimmi ya'ni tilidan qalbiga tushmagan kim do'stlikdan bong urayotgan bo'lsa u do'stemasdir muhabbatdan bong urayotgan bo'lsa qalbida zarracha muhabbat yo'qdir chunki hislar qalbga tushganda amallarga ko'chadi tildaligida amallarga ko'chmasligi mumkin bunga misol o'laroq bir hikoyani aytib beraman ko'pchilik biladi siz ham balki bilasiz buni kunlardan bir kuni insonlardagi mehr muhabbat oqibat sevgini sinab ko'rish uchun test qilish uchun bugungi nima bilan aytganda hammalarini bir guruh odamlarni bir dasturxon boshiga taklif qilishibdi va dastalari uzun uzun qoshiqlar qo'yishibdi dasturxonga ya'ni darvesh qoshiqlari deyiladi o'sha dastasi uzun qoshiqlarni qo'yishibdi kosalarda sho'rvalarni keltirishibdi va ki qoshiq bilan taomlanarekansiz dastasini faqat uchidan ushlaysiz o'rtasidan yo buyog'idan ushlash mumkin emas ular ham rozi bo'lishibdi qoshiqni dastasini uchidan ushlab sho'rvani olarmishu dastasi uzunligidan og'ziga olib kelolmasmish u yog'iga to'kibdi bu yog'iga to'kibdi xullas hammasi och dasturxondan turishga majbur bo'libdi ikkinchi bir guruh odamlarni olib kelishibdi ularga ham xuddi shu shartni aytishibdi qoshiqlarni faqat dastasini uchidan ushlash mumkin odamlar o'tiribdi qarasa dastasi juda uzun o'zini og'ziga olib kelolmayapti qoshiqni olib do'stini og'ziga oloibdi do'sti bunga bungaoi shunday qilib ular bir birini ovqatlantirishibdi bu qissadan nima hissa olamiz birinchisi nega ne, ular bular og'izda muhabbatdan sadoqatdan vafodan oqibatdan bilmam yana nimalardan bong urishardiyu u faqat tilda edi qalbga tushmagandi o'shaning uchun oddiy bi, bir yechim topilishi kerak bo'lgan joyda hammasi och ketdi ikkinchilarni rostdan ham bir biriga muhabbati bor edi rostdan ham bir biriga sadoqati ishonchi bor edi suyanchi bor ya'ni suyana oladigan va bir birlarini qornini to'yg'izib turib ketishdi bu yerdan o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalar shu birinchisi bu dunyoni dasturxonida agar siz faqat o'zingizni o'ylaydigan bo'lsangiz och qolasiz o'zizni to'ydirishni o'ylasangiz och qolishingiz aniq agar siz do'stingizni tuyg'izish haqida bosh qotirsangiz uni muammolariga yechim topish haqida o'ylashni boshlashingiz bilan sizni muammolaringiz hal bo'ladi nega chunki do'stingiz ham sizni muammolaringizni hal qilish haqida bosh baş qotirishni boshlaydi agar siz o'zinizni muammolaringizni o'zi yecha olganingizda shu paytgacha yechadisizda to'g'rimi yecholmaganingiz uchun u do'stni fikriga qarashiga ehtiyojiniz bor oddiy qilib aytganda va eng asosiysi bu dunyo bozorida har doim oladiganlar emas beradiganlar g'olib bo'ladi faqat olishga o'rganganlar har doim mag'lub bo'ladi -ah oxir oqibatda shu beradiganlar g'olib bo'ladi sirni bilib oldingiz kim nimadan ko'p gapirayotgan bo'lsa shunda o'sha narsa yoqtiryapti u ham ma'lum bir muddat o'zini biladiganii tutadi bir kuni esdan chiqadi o'ziga o'zi qaytganda yana valdirashni boshlaydi qaytadi